Yaqin saharlarda bodom gulida, binafsha labida, yerlarda bahor, qushlarning parvozi, yerlarning nozi, baxmal vodiylarda, qirlarda bahor. Qancha sevar edim bag'ring bahorni, o'rik gullarining eding maftuni, har bir kurtak hayot bergan kabi ko'zlaringga surtib o'parding uni. Mana qimmatligim, yana bahor keldi. Seni izlab yurdi, gezdi sarsari. Qishning yoqasidan tutib so'radi seni. Ul ham yosh to'kdi-yu, chekindi nari. Seni izlar ekan bo'lib shabboda. Sen yurgan bog'larni qidirib chiqdi. Yozib ko'rsatay deb husn ko'rgini, yashil yaproqlarni qidirib chiqdi. Topmay sabri tugab bo'ron bo'ldi-yu, jarliklarga olib ketdi boshini. Farhod tog'lardan daraging izlab, soylarga qulatdi toning toshini. Qirlarga il chiqqan qo'ychivallardan qayda shoir deya aylandi so'ro. Barida sukunat mayuslik ko'rib, horib charchab keldi toqatlari toq. Sindi qish to'qigan mushisli qafas. Mana yana qushlar chug'ullab qoldi. Ona nigohiday muloyim nafas zamin osmonni bag'riga oldi. Demak, bahor keldi. Hijroning qalbimda, sozing qo'limda. Hayotni kuylayman, chekinar alam. Tunlar tushimdasan, kunduz yonimda. Men hayot ekanman, hayotsan sen ham. Men o'tgan umrimga achinmay qo'ydim. Hayot kitobimni bexos varaqlab. Men o'tgan umrimga achinmay qo'ydim. Tabassum o'rnida kuldim charaqlab. Suyish kerak bo'lsa, telbacha suydim. Kiyganim ipakmi, chitmi yoki xob, yurak boyligidan qilmabman parvo. Meni og'ishlagan hayot naq oftob, yangi qo'shiq talab, unda har saboq. Men o'tgan umrimga achinmay qo'ydim. Hech kimda ko'rmayin umrimga o'xshash. Suydim, erkalandim, ayrildim, kuydim. Izzat nima bildim, shuda bir yashash.